do'stlar endi o'n bir bilan o'n ikkinchi testlarni ko'radigan bo'lsak bu yerda tekst beriladi to'qqiz bilan o'nga qaraganda farqli tarafi bu yerda tekst beriladi va mana shu tekstni o'qib bu yerda ham xuddi o'sha narsa bu yerda mana bu variantdagi narsani solishtiramiz tekst bilan buni tekstni kimdir o'qiganda tekstni o'qigandan keyin izoh qoldirgan misol uchun siz kinoni ko'rolmadingiz kechikib keldizda и e so'rayapsiz o'rtog'ingizdan yoki mana darsga kechikib keldingiz shu paytgacha bitta asar o'qishibdi tekst o'qishibdi va siz o'rtog'igizdan so'rayapsiz nima haqda bo'ldi nimalar bo'ldi desangiz va u sizga wow, siz aytadi mana mana bunaqa bo'ldi bunaqa bo'ldi bunaqa bo'ldi bunaqa bo'ldi deydi manabunaqa bo'ldi mana mbunaqa bo'ldi mana bunaqa bo'ldi deydi esda tutishingiz kerakki sizni o'rtog'ingiz ikkichi u doim ham to'g'ri bilmaydi shuning uchun siz o'rtog'ingiz aytgan gaplarni eshitgandan keyin tekstga qarab tekshirib ko'rasiz rostdan shunaqami o'zi unaqa emasmi ertaga ustoz so'raganda xato qilib qo'ymang deb shunaqa tushunsangiz bo'ladi bu testni ya'ni biz variantlarni o'qib olamiz va undan keyin tekstni o'qiymiz bu bitta usul ya'ni bu yerda ham xuddi boyagidaqa solishtirish kerak farqi boyagi usullarda to'qqizinchi bilan o'ninchi testda aniq birinchi variantdan o'qish kerak bo'lsa mana bu yerda hammada har xil usul ishlaydi ya'ni kimlardir birinchi tekstni o'qiydi keyin variantga tushadi variantlarni tekst shunchalik esida qoladiki u odamni variantlarni o'qib to'g'ri javob topa oladi kimlardir bitta variantni o'qiydida keyin o'sha variantni qidiradi mana shu eng yomon xat eng katta xato to'qqiz o'ndaqa yechilmaydi o'n bir o'n ikki bu yerda biz bitta variantni qidirmaymiz tekstdan bu judayam ko'p vaqt oladigan narsa juda juda ko'p vaqt oladi bu xato bitta bitta tekshirmaymiz ya'ni yokida hammasini o'qib taxminan bilib olamiz nima haqida bo'lishini keyin tekstga o'tamiz yoki yokida avval tekstni o'qib keyin variantga tushamiz tekstni o'qib bo'lib variantga tushishni yomon tarafi siz tekstni o'qiganingizdan keyin variantni o'qiysiz undan keyin esingizga tushmasa yana qaytib tekstni o'qishingizga to'g'ri keladi tshunyapsizmi ya'ni ikki marta tekst o'qiysiz boshqa holat agarda siz to'rtta variantni ham o'qiganda eslab qololmasangiz siz variantni o'qib tekstga chiqasiz undan keyin yana qaytib variantni o'qishingizga to'g'ri keladi ya'ni variantni ikki marta o'qiysiz bu ham unchalik zo'r variant emas eng bu yerda qulay variant bu siz to'rtta variantni o'qigandan keyin butun variantni emas aynan qaysi joyi sizga kerakligini aniqlab olishingiz kerak variantda bu yerda aytganimizdek aldaydi faqat hamma joyda ham aldamaydida o'sha aldashi mumkin bo'lgan joylarini biz tagiga chizib olib tekstni o'qish paytida davomida aynan o'sha joylarga qarab qarab o'qishimiz kerak ekan ya'ni biz bir marta borib kelmaskanmiz biz ha deb borib kelaverarkanmiz bu yerda faqat boyagidan farqlioroq bu yerda aytganimdek chizib olamiz именно nimani qidirishimiz kerakligini va ketdi mana buni misolida ko'radigan bo'lsak bu yerda variantlarni o'qib ko'ramiz birinchi demak turist militsiyaga rahmatni bildiribdi demak aniq rahmat bildirdimi yoki boshqa narsa bildirishi ham mumkinmi bu tekst juda yam kichkina bo'lgani uchun aynan mana shu tarafini tekshirsak bo'ladi ya'ni bu yerda milisa yokida turist deb turib tekstda prokuror yokida sotuvchi demaydi turist bilan milisami demak faqat turist bilan milisa chunki mana pastdagi variantlarda ham turist militsiya militsiya turist o'shaning uchun unisiga e'tibor bermasak bo'ladi biz e'tibor olishimiz kerak bo'lgan narsa bu yerda aynan mana bu narsa ya'ni mana aniq rahmat aytdimi balki rahmat aytmagandir balki milisa turistga aytgandir mana shu narsani bilib olishimiz kerak mana mana shunaqa belgi bo'ldi yetadi ya'ni rahmat aytdi milisaga turist rahmat aytdi ya'ni buni strelkani bundoy qilib qo'yamiz va bo'ldi keyingi testdi variantni o'qiymiz turist yo'qotib qo'ygan kashelyеgini topolmasdan qaytib ketdi demak turist koshelyegini yo'qotib qo'yar ekan tekstda demak u rostdan topolmadimi yoki topdimi u aniq o'zi yo'qotdimi mana shu ikkita narsaga e'tibor berishimiz kerak shunaqa savol bilan eshitishimiz o'qishimiz kerak bu tekstni uchinchisiga qayta ko'radigan bo'lsak militsiya kashlogini yo'qotib qo'ygan ayolga xat yozdi demak то есть turistga xat yozdi demak turist haqiqatda yo'qotib qo'yar ekan bunisidan xavotir olmasak ham bo'ladi mana qaytarilyaptiku o'shanga aldash mumkin bo'lgan joyi mana bu yer to'g'rimi yani aniq xat yozganmi milisa turistga aytganimizdek strelka bu yerda yerdaham bu yerda strelka edi bu yerda strelka bu yerda mana bu joyni topishimiz kerak va to'rtinchi variantni o'qiymiz militsiya turistning gapini tushuna olmasdan yordam bera olmadi demak militsiya yordam bera olmabdi mana shu yerni o'zida tekstni taxmin qilsak bo'ladi demak turist koshelyokini yo'qotib qo'yadi va militsiya unga yordam bera oladi yoki berolmaydi turist top oladi yo'q mana bitta variant Bar qarang bir biriga qarama qarshi narsa yo bu to'g'ri bo'lishi kerak yo bu to'g'ri bo'lishi kerak nima deganda agar yordam bera olmasa u rahmat aytmaydi rahmat aytsa demak u yordam bergan to'g'rimi mana shunday fikrlash ham уже ellik foiz siz to'g'ri javob topishingizga yordam beradi shuni o'zidan bilsangiz bo'ladi mana bu ikkitasi katta ehtimol bilan xato va ketdi o'qib ko'ramiz chinan darrov tarjima qilib ketaveraman o'tgan o'n uchinchi kuni uh, militsiya xonasiga xat keldi xat yetkazildi xatni jo'natgan odam o'tgan oyda injushida bo'lgan paytida kashelyegini yo'qotib qo'ygan chet ellik turist changmshi demak chet ellik turist xat yozibdi milisiyaga mana shu kashelogini yo'qotib qo'ygan deb chiqyapti rostaham yo'qotgan ekan mana changshi A, gapi yaxshi bo'lmagani uchun tо gaplash olmagani uchun qidirishda koshelokni qidirishda qiyinchilikka duch kelibdi va o'sha paytda bitta militsiya lug'at mana kongchal lug'at va tanani ta tana ta ta harakatlarini foydalanib changshi bilan suhbatlashibdi va yo'qotgan sumkasini topishda işte, toumil yordam beribdi mana demak yordam bergan to'g'r xato ko'ryapsizlarmi mana bu yerda milisa yozmagan turist milisiyaga yozgan xatni to'g'rimi mana bu yer topolmadi degani topgan ekan u va mana oxirida aytyapti changshi unga rahmat xatini jo'natdi bu yerda mana xat jo'natgan ifoda qilgan milisa mana shu to'g'ri javob bo'lyapti marhamat <cin stereotype> mana <maksim> shunaqa va biz o'ylagan taxmin ham to'g'ri chiqdi ko'rdinglarmi yo bu yo bu to'g'ri bo'lishi kerak degandik bunisi to'g'ri ekan ana mana shunaqa usulda yechish kerak bu savol turini ya'ni variantlarni tahlil qilib olishimiz kerak variantlarni to'g'ri tahlil qilish bo'yicha pastda mashqlar bor o'sha mashqlar bilan siz ancha oson ko'nikib olasiz bittada o'xshamasa xavotirlanmang tushkunlikka tushmasdan aytganimdek harakat qilamiz va do'stlar man sizlarni yana bir marta tabriklayman bilasizlarmi hozir nima bo'ldi hozir biza hisob bo'yicha nechinchi video darsimiz bu bu beshinchi video darsligimiz bo'ladigan bo'lsa siz mana shu beshinchi video darslikni o'zida do'stlar hozir topik imtihonlarida umumiy hisob bo'yicha o'n to'qqizta savol turini yecha oladigan darajaga chiqdingiz elliktadan qoyilmisiz o'n to'qqiztasini yecha olasiz bu degani do'stlar o'ttiz sakkiz foiz ya'ni o'ttiz sakkiz ball sizlarda уже bor degani nimaga deganda hozir o'rgangan savol turimiz n degan savol turi bundan keyingi testlarda ham ya'ni yigirmanchi savol turida va o'ttiz ikkidan o'ttiz to'rtgacha savol turida ham uchraydi undan tashqari yigirma uch yigirma to'rt va va qirq ikki qirq uchdam uchraydi bu savol turi o'shaning uchun man hozir sizlarni tabriklayman do'stlar biz juda judayam ajoyib ish qildik va o'zingizni o'zingiz tabriklasangiz bo'ladi mana shunaqa motivatsiyani olgan holda usulini o'rgansak bo'ldi uyog'i aytganimdek keyingi testlarda faqatgina kattaroq tekst keladi va qiyinroq so'z kelishi mumkin buni biz so'zlarni yodlasak grammatikalarni o'rgansak bemalol yecha oladigan bo'lamiz muhimi usulni qotirish usulni yaxshilab o'rganish va siz uni o'rganib bo'lishni oxiriga yetib qoldingiz faqatgina praktika qilish qoldi marhamat hozir o'zida pastga tushib praktika qiling va agar tushunmay qolgan bo'lsangiz yana qaytib videoga keling ko'ring <laughs> <laughs> videoni